Qadirli futbol muxlislari, El Clasico deb nomlangan Moskva Yekaterinskiy park futbol musobaqasi Savage 1 bo'lim bilan o'ynayapti. Qo'rg'ontepa rayon Dehqonchayda raqiblari aniq bo'ladi endi. Yarim final. Yarim finalchilar aniqlanmoqda. 1-1 hisob. Jonli efir to'g'ridan to'g'ri. Shamol TV'da. Savarilar hisobni oshirishi mumkin edi. Afsus. Qo'rg'ontepa hujumga o'tgan edi, lekin afsus hujum yarimidan to'xtadi. Savarilar legionerlar bilan. Mana hujum. Kimsan kim? Koreyalik hujumchi savay bo'limda o'ynaydi. Abdurahmon Qishiq. Kimsan kim? Juda chiroyli gol urdi, yana urmoqchi bo'ldi. Afsus. Out. Gol, kimsan kim? 2-1. Давай, все. Да. Вот смотри, какой красавый гол, бедяте иш. Вообще супер гол. 2-1 хисобида ойин якунланди.